Barchaga assalomu alaykum aziz do'stlar, siz O'zbekcha YouTube kanalini tomosha qilyapsiz. Kanalga obuna bo'ling va o'z izohlaringizni qoldirishni unutmang. Kichkina tafsilotlar, odatlar va tashqi ko'rinishdan fe'l-atvor haqida ko'p gapirish mumkin. Ushbu videorolikda qo'lingiz shakliga qarab fe'l-atvoringizni aytib o'tamiz hamda boshqalarning xarakterini bilib olishingiz mumkin. Ushbu rasmga qarang va o'zingiznikiga o'xshash qo'lni tanlang. Shunda siz natijalarni ko'rishingiz mumkin. Videorolikni ko'rib bo'lgandan so'ng qo'lingiz shakliga qarab xarakteringiz o'xshadimi yoki yo'qmi izohlarda yozib qoldirishni unutmang. 1. Qisqa barmoqlar va to'rtburchak kaft. Siz ehtiyotkor odamsiz. Realistsiz. Narsalarni o'z holicha ko'rasiz. Ba'zida his-tuyg'ularingizni qaytarish qiyin kechadi. Siz har qanday vaziyatdan qanday chiqish kerakligini bilasiz. 2. Qisqa barmoqlar va cho'zilgan kaft. Bunday odamlar doimo harakatda bo'lishlari kerak. Biror narsa qilish, ular doimo shoshilishadi. Bu odamlar yaxshi yetakchilar. Yetakchilik qobiliyatlari mavjud. Odamlarni manipulyatsiya qilish uchun chiqadi, ammo ular oqibatlari haqida o'ylamaydilar. 3. Uzun barmoq va cho'zilgan kaft. Sizning ichingizda ruhda nima bo'layotganini hech kim bilmaydi, ammo siz boshqa odamlarni osongina o'qiy olasiz. Siz yashirin odamsiz. Agar siz boshqa birovga yordam bersangiz, siz o'zingizni tasdiqlash usullarini izlaysiz va topasiz. Sizga bu doimo kerak. 4. Uzun barmoqlar va uzun kaft. Siz yumshoq tabiatga ega bo'lgan zaif odamsiz, ammo shunga qaramay, siz hali ham o'zingiz uchun turishingiz mumkin. Siz hech kimni qalbingizni kashf eta olmaysiz. Bundan tashqari, sizda yaxshi sezgi bor. Agar biron bir narsa bo'lsa, bu sizni tushkunlikka solmaydi. Bugungi videoroliklarimiz shulardan iborat edi.